Jarilning o'tgan davr mobaynida Namangan viloyatida fermerlarning 347 ta turli xil yo'nalishdagi da'vo arizalari sudlarga hal etish uchun kiritilib, 151 ta, ya'ni 35 milliard 60 million so'mlik da'vo arizalari qanoatlantirildi. Xo'sh, mazkur vaziyatda fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari Namangan viloyat kengashi fermerlarga yordam berdimi? Ularning muammolarini hal etish uchun qanday ishlarni amalga oshirdi? Namanganlik muxbirimiz Baxtiyor Mamajonov mavzuni davom ettiradi. Mamlakatimizda qishloq xo'jaligida amalga oshirilayotgan islohotlar eng avvalo bozorlar to'kinligini ta'minlash bilan birga eksport salohiyatini oshirishga qaratilgan. Bu borada sohaga yangi loyihalarning tatbiq etilishi, qishloq xo'jaligida ham zamon bilan hamnafas ish yuritish, ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar turini ko'paytirish eksport salohiyatini oshirish imkonini bermoqda. Albatta, bu o'rinda fermerlarning huquq va manfaatlarini himoya qilish ham muhim masalalardan biri. Fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari viloyat kengashi huquqshunoslari tomonidan fermer xo'jaliklarining paxta xomashyosi yetishtirish bo'yicha paxta to'qimachilik klaster korxonalari bilan tuzilgan kontraktatsiya shartnomalarining bajarilishi, tuman hokimliklari tomonidan chiqarilayotgan qarorlarning qonuniyligi yuzasidan murojaatlari qonun talablari asosida o'rganilib, sudga da'vo arizalari kiritilmoqda. 2023 yil birinchi choragi davomida fermer dehqon xo'jaligi tomorqa kengashi viloyat hamda tuman kengashlari tomonidan jami bo'lib 1861 ta to'lov talabnomalari, ya'ni 367 milliardlik bo'lgan to'lov talabnomalari yuborildi. Ushbu to'lov talabnomalariga asosan turli xil tashkilotlardan bo'lgan haqdorligi undirib berildi. Bundan tashqari jami 367 ta sudga turli xil mazmundagi da'vo arizalari kiritildi. Ushbu da'vo arizalari sudlar tomonidan ko'rib chiqilib, belgilangan tartibda sud qarorlari qabul qilindi. Chust tumanidagi Salim Otabek Shahnoza fermer xo'jaligining 17 gektar paxta, 33 gektar g'alla maydoni bor. Shahnoza Salimova o'tgan yili davlatga paxta g'alla sotish shartnomasini ortig'i bilan bajargan. Lekin paxtadan topilgan 47 million so'm mablag'ni Namangan to'qimachilik klasteri fermer hisobiga o'tkazib bermadi. O'z huquqlarini talab qilib fermerlar kengashi huquqshunoslariga ariza bilan murojaat qildi. Sud hal qiluv qarori bilan klaster qarzdorlikni yopadigan bo'ldi. 2022 yilda 17 gektar paxta ekkanman. Shunga ko'ra davlat shartnomasi 59 tonna paxta bo'lgan. Paxta shartnomasini bajardim, lekin shu kungacha klaster tomonidan paxtamizni puli haligacha berilgani yo'q. Fermerlar kengashi yuristiga murojaat qildim. Sudga berdik. Sud hal qiluv qarori chiqdi. Shu orqali 47 million so'mlik paxtamizni pulini to'laydigan bo'lishdi. Tumandagi Mashat mahallasida yashovchi Shukurjon Yo'ldoshovning 3 gektar mevali bog'i bor. 2021 yilda soliq idoralariga hisobot topshirmadi deb bog'dorchilik fermer xo'jaligi faoliyati to'xtatiladi. 2 yil yugur-yugurlar foyda bermagach, kelishmovchiliklarni qonuniy yo'l bilan hal qilish maqsadida fermerlar kengashi huquqshunoslariga murojaat qildi. O'rganishlar natijasida sudga kiritilgan da'vo arizasi ijobiy hal etilib, fermerga bog'i qayta rasmiylashtirildi. 3 gektar bog'dorchilik hisoblashgan fermer xo'jaligi yerimiz bor. 2021 yili faoliyatini to'xtatib qo'ydi. Hisobot topshirmagansiz sizlar deb. Shundaki biz rasa sason bo'ldik. Shu bog'i qancha bo'ladigan bo'lsa, mana bormagan joyim qolmadi. Keyin yuristlarga, qishloq xo'jalik bo'limining yuristlariga murojaat qildik. Bularga juda katta rahmat. Shular sa'y harakati bilan bog'ni qaytarib oldik. Fermerlar kengashi huquqshunoslari joylarda huquqiy targ'ibot ishlarini kuchaytirib, fermerlarning muammolarini hal etilishi, tomonlar o'rtasidagi o'zaro shartnomalarning bajarilishini ta'minlashga hissa qo'shmoqdalar. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, Yoshlar.